Hammaga assalomu alaykum. Добрый день, доброе утро aytgancha. Так, buni kechqurun olib qoluvdik. Uyda свет yo'q, yomg'ir ham yog'ib o'tdi, свет o'chirib qo'yishibdi. Mashina chochib turib ungacha. Так, mashinani полностью anaqa yuvamiz, сиденья lar вообще ahvol bo'lib yotibdi. Ichi hidlanib ketgan bilan bilmayman nima sasiyapti mashinada. Masalan, yomon hid. Qaralmagan umuman. Ремень ni ham yecharkanmiz shekilli. Да, хотелось лучше, получилось, как всегда, bo'lib yotibdi. Так. Detallar полностью краска lanadi, boshqa ilojimiz yo'q. Shunaqa aniq bo'lib ketgan. Mayda chuyda olib kelib bersa, anaqa qilib berishadi. Ana сиденья ni клей lab yuboramiz. Ko'pchilik pulini so'raydi. Sergelida Sparkga особенно o'tiradiganlar 110 ming губка si turadi adashmasam. Спинка sini oxirgi martalab 150 mingga topib keluvdim. Qimmat sotishyapti спинка. Sirasali mo'rt bularniki. Tez ketib qoladi mana shu gubchaga. Xizmatlar bo'lsa aloqadamiz. Всем удачи, всем хорошего дня. Charchamanglar, salomat bo'linglar.